Mamlakatimizda ehtiyojmand hamda ayollar daftarda turgan oilalarning farzandlariga Toshkent tumanida o'quv formalari tarqatildi. Hozir shu haqda. Mehr, oqibat, saxovat, muruvvat kabi ezgu fazilatlar xalqimizga xos azaliy qadriyatlardan sanaladi. Bugun davlatimizda imkoniyati cheklangan ehtiyojmand oilalarga katta e'tibor qaratib kelinmoqda. Ularning davolanishlari, uy-joy bilan ta'minlanishlari hamda ijtimoiy himoyalash borasida qator samarali ishlar qilinmoqda. Toshkent tuman Alisher Navoiy mahallasida istiqomat qiluvchi Zulfiya Ahmedova xonadoniga kelgan tuman hokimligi hamda xalq ta'limi bo'limi mas'ullaridan u minnatdor bo'ldi. Ushbu oilada ayol 4 nafar farzandni voyaga yetkazmoqda. Ayollar daftari asosida oilaga doimiy ko'mak beriladi. Yangi o'quv yili uchun 2 nafar farzandiga bepul o'quv formalarining topshirilishi ayolning ko'nglini tog'day ko'tardi. Hududdagi 68 ta mahallalarda yashovchi o'quvchilarning 2000 nafardan ortig'iga o'quv formalari topshirilishi maqsad qilingan. Toshkent tumanida 68 ta mahalla bo'lsa, 31 ta umumta'lim maktabi mavjud. Bunda 30 mingdan ziyod o'quvchilar ta'lim oladi. Toshkent tumanida hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yildagi 666 sonli va 2022 yilda 19 maydagi 271 sonli qarorlarni ijrosi, ya'ni maktab o'quvchilarini yagona forma bilan ta'minlash maqsadida jadal ishlar olib borilmoqda. Bu borada birinchi qilgan ishimiz mahalladagi xotin-qizlar faollari, mahalla raislari, ayniqsa yoshlar yetakchilari bilan birgalikda Toshkent tumani umumta'lim maktabini o'quvchilari, ya'ni mahalladagi ota-onalar farzandlarini ijtimoiy holatini o'rganishdan, ya'ni buni natijasida 68 ta mahallada 1200 oila farzandlari, ya'ni 2000 nafar o'quvchilar hozirgi kunda ijtimoiy ko'makka yoki ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftarida ro'yxatda turuvchi oila farzandlariga, demak, tuman hokimligi tomonidan 650 million mablag'dan ziyodroq bo'lgan ko'maklar, yordamlar berilishi rejalashtirilgan. Mana bugun buni bir isboti tariqasida Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'inida 5 nafar oila farzandlariga bu formalarni tekinga beg'araz tarqatish jarayonlari boshlanib yuborildi. Zulfiya Ahmedova mehnatkash ayol, farzandlarini ham o'z atrofiga jamlab hunar o'rgatdi. Hozirda berilgan 2 ta tikuv mashinasi yordamida kichik oilaviy sex tashkil qilingan. Ayollar daftarida turardim. Shu qo'llab-quvvatlash bo'ldi. Hozir uyga mashina qo'yib berganmiz. 4 nafar farzandim kichkina mini sex yurg'izishadi. 2 ta qizim tikadi, o'g'lim chiskalaydi. Mahsulot ishlab chiqaramiz. Kotlashtirish niyatimizda ham bor. Hokimiyatimiz tomonidan 2 nafar farzandimga forma olib kelishdi. Bugun juda ham xursand bo'ldik. Formalari juda ham razmerida. Bu ham bizga juda katta yordam bo'ldi. Rahmat hammalarga. Har bir bola bir olam baxt demakdir. Bu tadbir tinch va osoyishtalik, shukronalik bilan yashab, yurtdoshlariga qo'lidan kelgancha yaxshilik qilishga intilayotgan hamjihat xalqimizning yana bir saxovatpeshaligi ifodasidir. Zero xalq farovon ekan, yurt taraqqiy topaveradi.